Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida yangi tahrirdagi vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining mazmun-mohiyati hamda ahamiyatiga bag'ishlangan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Dinga e'tiqod qilish har bir insonning mutlaqo shaxsiy ishi va uning bu huquqi qonunlarda kafolatlanadi. Shundan kelib chiqib, yangi qonunni yaratishga juda ko'p hozirlik ko'rildi deyildi anjumanda. Bunda diniy tashkilotlar haqidagi milliy qonunchiligimizga asoslandi. Shu bilan birga xorijiy mamlakatlarda to'plangan tajribalardan ham foydalanildi. Vijdon erkinligini ta'minlovchi boshqa hujjatlar ham ko'rib chiqildi. So'ng jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi. Aholidan ko'plab takliflar kelib tushdi va ularning aksariyati qabul qilindi. Mamlakatdagi dinlararo totuvlikni bag'ri kengligini saqlash bu davlatning vazifasi. Bizlar uchun huquqiy davlatda har qanday tashkilot ro'yxatdan o'tish kerak. Bu diniymi, nodavlat, notijoratmi, davlatmi yoki biznes tashkilotmi? Qonunga kiritilgan yangilik va o'zgartirishlar modda-modda tushuntirib berildi. Qonunda diniy tashkilotlar oldiga qo'yilgan vazifalar, diniy ta'limni rivojlantirish uchun yaratilgan sharoitlar, bu boradagi muhim masalalar yechimi haqida fikr-mulohazalar bildirildi. Aksariyat aholi o'sha xususiy tartibda diniy ta'lim berishga ruxsat berilmaydi deganda keskin o'sha muhokamalar bo'lgan vaqtida ham aynan nima taqiqlanyapti? Taqiqlanayotgani muayyan bir shaxs o'zini shaxsiy qarashdan kelib chiqib boshqa bir shaxsga diniy ta'lim berilishi taqiqlanyapti. Hozir kunda aynan islomiy yo'nalish bo'yicha gapiradigan bo'lsak, yurtimizda 10 ta madrasa bor, 3 ta oliy diniy ta'lim muassasasi bor. Bularning barchasi davlatniki emas. Bular hammasi xususiy. Ya'ni bironta diniy ta'lim muassasasi bu davlatning ta'lim muassasasi emas. Agar shu nuqtai nazardan yondashadigan bo'lsak, bularning barchasi xususiy. O'zbekiston musulmonlar idorasi qo'shimcha ehtiyojidan kelib chiqqan holda har muayyan bir hududlarda qo'shimcha diniy ta'lim muassasalari ochish huquqiga ega. Tadbirda aytib o'tilganidek, qonunda davlat va din munosabatlari ham aniq mustahkamlab qo'yilgan. Shaxsning diniy qarashlarini boshqa fuqarolarga majburan singdirilishi taqiqlanadi. Umuman diniy ta'lim, diniy tarbiyaning farqlanishi, barcha konfessiyalar o'rtasidagi hamkorlik va bag'rikenglik amaldagi qonunlarimizda kafolatlangani hamda bu borada izchil olib borilayotgan ishlar haqida keng ma'lumot berildi.